Demak, quyida geometrik misolni ko'rib ketamiz. Demak, shartda aytilyaptiki, ABCD parallelogram o'tmas burchagi 120 gradus. Shunda o'tkir burchak 60 bo'lib qoladi. Mana burchakni 60 deyishimiz mumkin. Perimetr esa 26 deyapti. Tomonlarni A va B deydigan bo'lsak, shunda xo'sh, birinchi A shartini ko'ramiz. A va B deydigan bo'lsak, A plus B 13 bo'lib qoladi. A plus B 13 ga teng. Va ichkisilgan ABDga ichkisilganlar radius ildiz shartida berilgan. A shartida parallelogram yuzini toping deyapti. Xo'p, demak, hozircha mana bu yerdan 60 ga o'chirib turaylik. A uchi bilan markazni tutashtiradigan bo'lsak, bu burchak bissektrisasi bo'ladi-da. 30 gradus bo'lib qoladi. Va mana bunday radius tushiradigan bo'lsak, u ham ildiz osti 3 ga teng. Xo'p, mana bu uchburchakdan endi tomonlarni topib olishimiz mumkin. 30 gradus qarshidagi katet gipotenuzani yarmiga teng, gipotenuza 2 ildiz osti 3, ikkinchi katetimiz esa 3. Shunda ikkinchi qismga B-3 masofa qoladi. Urinmalar tengligidan yuqori qismi ham 3, ikkinchi qismga A-3 masofa qoladi. Boshqa tarafdan yana urinmalar teng A-3 va bu qismi B-3. Demak, shunda BD masofamiz A-3 bilan B-3 ning yig'indisi bo'lib qolyapti. Bu degani A plus B minus 6. A plus B 13 ga teng. 13 dan 6 ni ayirsak 7. BD masofa o'zi 7 ga teng bo'lar ekan. Endi parallelogram yuzini toping deyapti. Demak, parallelogram yuzi xo'sh, o'zi uchburchak yuzidan 2 ta. ABD uchburchak yuzidan 2 ta. O'shaning uchun ABD parallelogram ABCD deydigan bo'lsak, uchburchak yuzi P ko'paytiruv R taqsim 2, o'shandan 2 ta. PR bo'lib qoldi. Perimetr esa A plus B plus diagonal BD diagonal ko'paytiruv radius A plus B 13 ga teng bu yerda. 13 plus BD diagonal 7 chiqdi. Ko'paytiruv radius ildiz osti 3, ya'ni 20 ildiz osti 3 ga teng ekan. A shartini javobi. Parallelogram yuzi. Endi eng katta tomonini toping deyapti. Demak, bu yerda ya'ni ikkala tomonni hisoblab topishimiz kerak. Uchburchakni chizib olaylik. Demak, bu yerda ABD uchburchak bizga kerak. A B D uchburchakda mana bu A tomon, bu B tomon, bu 7 tomon va mana bu 60 gradus bo'lib qoldi. Xo'p, mana endi kosinuslar teoremasiga ko'ra 7 ni kvadrati barobar A ni kvadrati plus B ni kvadrati minus 2AB kosinus 60 gradus va undan tashqari A plus B teng 13. Bu ikkalasini sistema qilsak A va B lar kelib chiqadi. Xo'p, demak, A kvadrat minus AB bo'lib qoladi. Plus B kvadrat teng 49. Chunki bu yerda 2 bilan kosinus 60 qisqaradi. Ikkinchini ikkala tomonini kvadratga oshirishimiz kerak. Shunda A kvadrat plus 2AB plus B kvadrat teng 169. Pastdan yuqorini ayiradigan bo'lsak, B kvadratlar, A kvadratlar qisqarsa 3AB chiqib ketib qoldi. Demak, qolgan qismdan davom etamiz. 3AB teng 120. Bu yerdan AB teng 40 ligini topib olamiz. Demak, A plus B 13 bo'lganda va AB 40 bo'lganda bu tomonlarni tanlab topish mumkin. O'z yechimlari 8 va 5 va 5 va 8 bo'ladi. Hozir eng uzun tomoni bu yerda 8 ga teng bo'lib qoldi. Demak, eng uzun tomon 8 ga teng ekan. Shunga o'xshash misollarni yechimini o'rganish kerak bo'lsa, bizni Telegram kanaliga a'zo bo'ling. Telegram kanalimiz Matematika 1997.